Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kanalimiz a'zolari. Ko'rib turgan apparatinglar bu gaz plitasi ikkitali, uchtali, oltitali, sakkiztali, to'rttali, nimasidan so'rasanglar hammasidan bor. Asrtech korxonasiga yangi kirib kelgan mahsulotlar. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaveramiz. Hozir sizlarga qisqacha obzorni qilib beraman. Qolgan video davomini ko'ra olaverasizlar. Ko'rib turgan apparatinglar bu gaz plitani bittaligi, bunisi esa ikkitalik gaz plitamiz. Qolganlari bu ham ikkitalik, bu esa uchtalik gaz plita. 1, 2, uchinchisi. Bunisi esa gaz plitamizni kattaroq, boya aytib o'tgandek to'rttaligi. Shular. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaveramiz. Hammasidan bor.